Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana yana bir mijozimizga diyorlar, transformer diyorlarni olib kelib o'rnatib berdik. Andijondan Quvasoyga olib kelib berdik. Bu mana исправный bo'lgan holatlari. Mexanizmlar российский mexanizm bo'ladi mana. Yutilishda размер lari ichi blok коробка, uzunasi 2 metr bo'ladi. Bemalol yotib foydalansa bo'laveradi ichi. Endi bu yengil ishlaydi. Juda yengil ishlaydi. Mana bu stol bo'lgan holatlari. Jurnalni stollari choychi bemalol foydalansa bo'laveradi. Mana спинка lari ham ikki xil funksiyada turadi, xudo xohlasa, sal yotoqroq, sal tikkaroq holatda turadi. Endi o'zi bittasi qaytadi, yakka sifatli holati bu. Buni ishlashlari juda yengil, xudo xohlasa исправный qilib qo'yamiz. Kimga shunday sifatli mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqaveramiz. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, pullik.